futbolistga masalan har xil futbolistga har xil podxod kerak. Azginadan keyin 23-talik spiskga chiqdi, unda men yo'qman. Bilmadim nima sabab bo'ldi tashlab ketishi. Sizning yoshingiz urilgan bilan bog'liq xabarlarga xabarlar tarqatilgandi. Suratga keladigan bo'lsak, men shu temani hozir yopmoqchiman. Men shu Rossiya chempionati vabshe avvalgi olimpiyachilarimiz hamma aytishardi, oxirgi bir yillik, bir yarim yilda zborda qatnashmadim. Katanis keladigan bo'lsak, katanis. Mana bu yerda unaqa tortishganimiz yo'q, prosta pastim zaxirada qolib ketardim. Men o'ynashni xohladim praktikani. Chunki internatlar yopilsa, boradigan joyim bo'lmardi mani. Ruxsat berardi xohlagan shuni qilishimga. Tushunman, menga aytishdi, tipa dublda zamenadaman. Xato deb o'ylamayman, endi bu Spartak. Spartak menimcha bu salbiy va yomonmi? Babayan salbiy karakter. Gap so'zdan chiqib ketdi, ostidan Urunov ham Namanganga keladi degan. Bu o'rindiqlarning ikki xislati bor. Murabbiylar uchun qulay, o'yinchilar uchun esa aksi. Har bir futbolchi ko'proq o'yin amaliyotiga ega bo'lishni xohlaydi. Bugungi qahramonimiz ham ushbu maqsadlar ila xorij klubiga ko'chib o'tgandi. Ammo jarohatlar, murabbiylarning unga bo'lgan ishonchsizligi sababli ushbu krestolarga mixlanib qoldi. Gapiraman loyihasi bu safar xarakteri va boshqa omillar sababli tanqidlar girdobida qolgan Oston Urunovga minbar taqdim etdi. ...2020-yilgi Osiyo chempionatida siz ham borishingizni barcha kutgandi. Biroq bosh murabbiy Lyubinko Drulovich yakuniy ro'yxatda sizni kiritmadi. Sabab esa sizning xarakteringiz degandi. Bunga nima deysiz? Yig'in Osiyo chempionatigacha ham yig'inga qatnashganman. Ketishdan oldin menga telefon qilishdi. İşte pasportingni ertaga kelishingda olib kel, kech qolmay olib kel. Nima bo'ldi deb administrator bilan gaplashdim. Azginadan keyin 23-talik spiskga chiqdi, unda men yo'qman. Уже telefon qilib so'rasam, aytishdi, işte men chaqirilmadim. Xarakteri keladigan bo'lsak, umuman unaqa konflikt, durolachim umuman konflikt bo'lmagan. Bilmadim nima sabab bo'ldi tashlab ketishi. Ya men o'zim unaqa futbolistni hisoblamayman. Endi hammaning o'ziga yarasha xarakteri bor. Kuchli murabbiy bu xarakterga qaramaydi, tushunadi qanday bu bola bilan ishlashni. Hamma futbolistga masalan har xil futbolistga har xil podxod kerak. Masalan, men bilan unaqa gaplashib turib, boshqa futbolist bilan unaqa gaplasha olmaydi. Har futbolistning o'zining xarakteri bor. Может, unga yoqmagandir, men bilmam, lekin u ko'rsatmadi menga, shu tomon xarakter menga yoqmaganini. Ashena shu tashlab ketdi, переживать qilganman, komandaga chiqishini xohlaganman. Chiqsa, xudo xolasa, men o'shani o'zimni ko'rsatib harakat qilardim olimpiadaga borib yordam berishga. Menga olimpiadadan keyin hamma o'rtoqlarim aytishgan, sen mana shu Osiyo o'yinlaridan keyin hamma o'rtoqlarim aytishgan, sen bormading, sen borsak chiqardik. Bilmayman, mavjud yordamim tegardi. Endi hozir gapirsa bo'laveradi oson, endi bolalar aytgan, sen borsang yordam berarding, chiqarding deb. Har o'yinda o'zim переживать qilib, har bitta momentga o'zimni qo'yib ko'rib, men bo'lganimda bunaqa bo'lardi, men bunaqa bo'lardi deb turardim. Endi televizordan qarab turganingizda hamma narsa oson bo'ladi baribir. Bolalar malades, yaxshi o'yin ko'rsatishgan, yaxshi o'ynashgan deb o'ylayman. Omad kelmagan o'yinda ham nechta momentlar bo'lgan. Rossiya matbuotida sizning yoshingiz urilgan bilan bog'liq xabarlar tarqatilgandi. Mahalliy murabbiylardan biri Sergey Yuran Oston Urunov hujjatlaridagi yoshiga nisbatan 4-5 yosh katta, bu aniq fakt degandi. Bu qanchalik asosli? Bu savolni eshitganimda o'zimni tanishlarim bilan bo'lgandim. Shuni aytsam, shu nimani ko'rganman, kulganman, bunga e'tibor qilmaganman. Keyin qarasam, u o'rtoqlarim jahli chiqyapti. Nima degan narsa bu? Qanday qatta oldi bunaqa yolg'on fakti? Tepa to'g'ri narsa deb
çıkar vardı. İyi şunda biz prosta soruyoruz. Şunlar sana dakizatka berişini. İyi ondan ki benim murabbilerim çıktı. O'qituvchilarim hammasi chiqdi, yo'q, unaqa emas, bunaqa bola. Adashmasam federatsiya ham xat yozgan. O'sha federatsiyada meni ham nimalarim bor, dokumentlarim qachon nima bo'lgan, hammasi yozilgan. Uni tasdiqlab berish olmadim. Mana buni ham to'g'ri tushunish mumkin, aytmagandir aniq shu bo'ladi. Bunga ham kimdir masalan o'zbeklar o'zimizniki birontasi aytgan, prosta og'zidan chiqib ketgan. Lekin men undan xafa bo'lganim ham yo'q, bu e'tibor ham qilganim yo'q dash. Gamda tuzilishingiz qanaqasi? Hozirgi 21 yoshli futbolchilarga qaraganda kattaroq o'xshaydi-da. Bu nafaqat rus matbuotida yangiragan fikr, bu yoshi urilgan degan, ba'zan o'zimizda ham Oston Urulovda yoshi o'qlangan degan xabarlar chiqqan-da. Endi yosh borasida endi hammaga odamni ko'rib gapiraverish mumkin, bu yoshi katta bo'ladi deb. Menimcha bu o'yindan kelib chiqib, agar yaxshi o'ynasangiz, shunaqa gaplar chiqadi. Shuna boshqa bolalar ham bor, mendan gavdasi 3-4 barobar katta. Ular endi saviyasi unchalik kuchli bo'lmagan, ularni hech kim gapirmaydi. Menimcha o'yiningizga qarab ular gapirishadi. Yuran bilan oxiri shu ishtima bo'lgan yo'q, mana shu dokazat qabera olmadi, bo'ldi shu bilan. Biz prosta dokazatka berishini so'ragandik. Men undaqa narsalarni ichimga olib, xafa bo'lib yurmayman. Prosta aytgan bo'ldim. U menga gapirgan, meni o'zimga nechun gapirgan, bilmadimiz. Meni o'zimni nimalarim bor, ular o'zida gaplashgan agentlarim. Undaqa narsaga men aralashmam o'tirgan. Aytaman, vobshe o'zimga olganim ham yo'q uni. Rus va o'zbek saytlarida bomba bo'lgan surat, uni ijtimoiy tarmoqqa yuklaganingizdan afsusdamisiz? Suratga keladigan bo'lsak, mana shu temani hozir yopmoqchiman. Bu ko'p bo'ladigan, ko'p menga beriladigan savol. Bu suratni men Instagramimga qo'ydim. Uni kimgadir o'zimni ko'rsatish uchun yo blatnoylik qilish uchun emas, prosta qo'ydim, chunki masalan biz yoshligimizda uydagilar, masalan yoshlarga motivatsiya bo'lsin deb qo'ydim, masalan yoshligimizda mana shunaqa qanaqadir futbolchi, qanaqadir sportsmen mana shunaqa narsaga erishdi, mana buni keyin yurishini qara, buni yurishini qara desa, uydagilarimiz kattalarimiz bizga motivatsiya olardi, aytishardi, sen ham futbolist yo sportsmen bo'lsang, mana shunaqa zo'r yashaysan, chiroyli keyin yurasan deb. Men uni prosta shu masalan kimgadir motivatsiya berish uchun mosh prosta bu kiyim, masalan yoshligimizdan o'zimiz orzu qilamiz shuna chiroyli kiyinib yurishdi, sportsmen hammaning ko'zida bo'ladi, o'ziga qarab chiroyli yursa yaxshi. Rasmga kelganda prosta qo'yilgan narsa. Afsuslanadigan bo'lsa, yo afsuslanmayman, prosta mana shuni qo'ydim i tushundim, shu dars bo'ldi, kerak emas bunaqa rasm. Rasmni olib tashlagan sabab meni bitta yaqin odamim bor, aytdi, bu narsa kerak emas hozir, masalan oldin birinchi o'ynab ol, keyin qo'yaverasan nima xohlasang. O'ynamasdan oldim, bu narsa kerak emas deb yaqin odamni to'g'ri tushuntirdi, olib tashladim. Bunaqa narsaga o'zi vobshe e'tibor qilinmaydi, bu normal holat deb o'ylayman. Kim prosta keldim, haqiqiy kulishib bolalar bilan. Bunaqa yomon nima hech kim bildirmadi fikr. Rossiya chempionatidagi o'zbek so'zi nimani anglatadi? Buni qanday qiyinchilik va qulayliklari bor? Rossiya chempionatida birinchi kelganimda o'ylab o'tirmaganman, qiyin bo'ladi yo oson bo'ladi deb. Shu UFA bilan ziborga borganman. Yo'da zibor qo'yamiz, bolalar yaxshi qabul qilishgan, yo'da unaqa ajratib, unaqa narsa yo'q. Hamma naborot o'zi qancha qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qiladi etdi. Qiyinchilik emas, qiyinchilik bo'lgan, baribir boshida kelganizda qiyinchilik bo'ladi. Shu mash o'zi sostavdan joy olganizcha o'zingizda darajangizni ko'rsatishingiz kerak. Qanaqa o'yinchiligingizda o'sha o'yin qanaqa o'yinchiligingizni ko'rsatganingizdan keyin o'shanga qarab muomala bo'ladi sizga. Agar yaxshi o'yinchi bo'lsangiz, yaxshi bo'lib ketadi. Agar bunaqa bo'lsangiz, chetda qolib ketaverasiz. Menimcha hammaga maslahatim, mana shu Rossiya chempionati vobshe yaxshi chempionat, uring hammasi zo'r, hamma yoshlarga
maslahatim o'sha yerga harakat qilish kerak, masalan, qo'rqib o'tirmash kerak, nima bo'lar ekan, qanaqa bo'lar ekan, borib o'zini sinab ko'rish kerak. O'zi men borgan payt o'zbeklarga yaxshi nima bo'lgan, yaxshi muomala bo'lgan, ungacha Odil aka o'ynab ketgan, Shoma o'ynadi. Ularga qarab o'zi menga yaxshi muomala qilishdi kelganimda. Ayta o'rtoqlarim borida yaxshi kutib olishdi. Yo'q kech borida kar ular bilan har doim masalan birga o'tirib gaplashib, zerikmasdan yaxshi kutib olishgan bolalar. Osh berganmisiz? Osh Ufada karantin bo'ldi. Kelganimizdan keyin o'ynadi, uchta o'yin karantin boshlandi. Karantinda hamma ketishdi uyma-uy. O'shanda men qoldim, bolalar ham qolgandi. Bolalar o'shanda bir 5-6 ta bolalar, o'sha yevropalik. Bitta tanish bola bor edi yetta, Tojikistonlik Kamron degan. O'sha o'rtog'imni chaqirdim. Hammamiz o'tirganmiz, oshqa bergan, вообще shirin oshqa bergan, ularga hammasi yoqqan, ikkita tarelkalab yegan. Siz u 23 Osiyo Kubogida O'zbekiston Olimpiya jamoasiga milliy terma jamoadan ko'ra ko'proq yordam berishingiz mumkin edi, ammo siz Katanes jamoasida o'ynadingiz. Sizningcha qaysi jamoaga ko'proq yordam bera olardingiz? Madam u 23 ular aslida olimpiadaga tayyorlanyapti hozirdan o'zini kuchini sinab olish uchun o'zini 21 yoshlar bilan sostav bilan o'ynab qatnashdi. O'zini kuchini ko'rmoqchi bo'lgandir ular. Olimpiya jamoamizni ishtirokiga keladigan bo'lsak, bolalar malades yaxshi o'yin ko'rsatishdi. Komanda yaxshi yig'ilgan. Taktika hamma narsa bor. Oxirida nazgina omad yetishmadi. Endi darsh ishlashadi endi xudo xolasa. Ancha komanda yaxshi yig'ilgan komanda. Olimpiadaga borsa bo'ladi komanda buni. Hammasi hamma bolalar oliy ligada o'ynaydi. Avvalgi olimpiyachilarimiz hamma aytishardi, zo'r komanda yig'ilgansizlar. Sibornaga chaqirilganimdan xursand bo'ldim. Nimaga desangiz, men bu travma bo'lib, oxirgi 1 yillik, 1 yarimlikda Sibornada qatnashmadim. Yoqimli bo'ldi Sibornaga kelib, o'rtoqlarim bilan o'ynash. Katanes keladigan bo'lsak, Katanes qattiq qo'l, yaxshi murabbiy. Menga masalan yoqdi. Har trenovkalarda masalan xato qilsam yo o'yinda ham masalan xato qildim. Davay deb poddershka qilyapti. Undaqa masalan baqirib ketib, undaqa nima emas, har bitta nimamga poddershka qilyapti. Bu menga yoqdi. Menga yoqdi dedingiz, lekin o'yinni kuzatgan odam sifatida aytishim mumkin. Birinchi va uchinchi o'yinlarida Katanes bilan tortishib ketgan vaziyatlaringiz bo'ldi. Tortishuv demagan bo'lardim. U endi o'yinda masalan hammada bo'ladi, u emotsiya bo'ladi. Masalan, u menga bitta narsani aytgandir o'yinda, masalan, men shuni bunaqa emas, bunaqa qilish kerak. Men ham o'zimni masalan fikrimni bildirgandirman. Yo'q, bu yerda mana shuni qilish kerakdir. Bu menimcha bu yaxshi narsa. Kommunikatsiya bo'lsa futbolchi trener orasida bu yaxshi narsa deb o'ylayman. Men ham yetta bunaqa tortishganimiz yo'q, prosta o'sha yerda momentda obsujdat qildik, bo'ldi. Katanes asosan himoyaviy futbol tarafdori. Uni o'yin uslubiga siz qanchalik mos kelasiz? Men Zborga masalan birinchi marta chaqirildim. Katanes boshchiligidagi Zborniga birinchi marta chaqirildim. Unda vaqt bo'lmadi, shu meni sinab ko'rishga, qanaqa qaysi pozitsiyada o'ynay olaman, qatta sinab ko'rishga uni vaqti bo'lmadi. U shu paytgacha masalan 1 yil davomida o'zi yig'ib ko'rib yurgan futbolchilardan jamoa tashkillantirdi. O'sha jamoa bilan shu Osiyo saralashiga ham o'sha jamoa bilan o'ynadim.
Doğru, ben cahilim çıktı. Aslında terk etti, düşürmeyelim ki. Lekin trener de gap. Mesela o bilen de katta nima qilishdi. O'z vaqtida sizga Germaniya klubidan taklif bo'lgan, ammo Rossiya chempionatida qoldingiz. Bunga sabab nima? Men yoshligimdan o'zi Yevropada o'ynashni orzu qilaman. Bunaqa variant, endi bu konkretni variant bo'lmagan, prosta mishmish bo'lishi mumkin. Agar Germaniyada variant bo'lsa men jonim bilan boraman. Men eshitdim. Gerta klub, Gerta prosta ular qiziqishgan qanaqa usloviyam so'ragan, qanaqa usloviyasi prosta mana shunaqa deb eshitganman. Unda takliflar ko'p bo'lgan. Men bu birinchi Rossiyaga borganimdan keyin o'sha 6 oy o'ynab o'zimni ko'rsatgandan keyin takliflar ko'p bo'lgan, yaxshi jamoalardan ko'p bo'lgan. Endi o'tgan narsani ham chodir otib tashladim. Uchtasi Gerta уже Спартак өтіп болғаннан кейін болған таклиф. Бітті CSKA-дан болған. Спартакқа өткенім себебі Спартак енді катта жамаа, Спартак болельщиклері вообще менімше дүниеде ең зор болельщиклерден бірі менімше Спартак болельщиклері. И шу тараптан ам шу ну историясы зор жамоа Россияда, масалан, номер 1 команда. И болельщиклар хам мен шу тарафларны ойлап, мен Спартакка өткенмін. Спартакта ойнап кетишиңизге нима тосқинлик қилди? Сабаби бундай клубга ўтиш ҳар бир ўзбек футболчининг орзуси. Сиз бунга эришганингиздан эришдингиз, аммо фаолиятингиз кутилганидек кечмади. Спартакта shu o'ynab ketmaganim sababi menda jarohatlar boshlandi. Birdan men shuni qiziqqonman, jarohatni oxirgacha nima qilmay, tuzatmay yana o'ynashni boshladim. Bu qaytalanaverdi. И shu bilan sal ortda qolib ketdim, orqada qolib ketdim, ko'rinmay. Sheriklarim har kuni trenovka qilib o'ynab, ular уже hammasi formada edi. И bildim, shuto qolsam Spartakda ikkinchi kurugam o'ynamasdim, zaxirada qolib ketardim. Men o'ynashni xohladim praktikani, chunki ko'p vaqt yo'qotdim jarohat bo'lib. UFAga o'tdim, yetta ham jarohat oldim, yetta ham oxirigacha davolamay, mana shu 1 yil do konca сразу tez chiqib, men tez formaga qaytib olishni xohladim. Keyin yana nima bo'ldi? Yana travma bo'ldi. Yo oxirgacha lechenakman yana boshladim, yana o'ynadim. Yo oxiri keyin aytishdi menga, что agar oyog'ing og'risa, kerak emas, сразу ayt, o'ynab o'tirma deyishdi. И shu bilan menga vaqt berishdi, oyog'ingni davola deb. Oyog'imni do konca davolab o'tkazib yubordim, Allohga shukr. Hozir umuman hech qanaqa jarohat yo'q. Men shu bilan chempionat oxirlariga qadar yaxshi bo'ldi. U ham og'riqlar ketib. Men bu 5-6 oyun oxir kun menimcha yaxshi bo'ldi. Barchasi ssenariy ostida kechdi. Navbahor Lokomotiv Rossiya chempionati. Bu transfer tarixi haqida aytib bersangiz. Birinchi o'zi karyeramni Paxtakorda boshlaganman, уже seriozni karyerani. И Paxtakorda o'ynadim, где-то 16 yoshimda уже podosnov o'tirib, zborlarda уже полностью o'ynashni boshlaganman. Har Tavarsk o'yinda o'ynardim. Akademiyadan ham сразу dublga o'tdim. Dubldan mazgina bo'ldim ko'p, men сразу основaga o'tdim, yoda ustozim bo'lardi man, Samuel Babayan. Polni yo'l-yo'riq ko'rsatardi, qayerda nima qilish, qayerda masalan bu momentda qanday o'ynash, hammasini nima qilib ko'rsatardi. И bazaga chaqirdi, internetlar yopilsa boradigan joyim bo'lmardi mani.
U bazaga chaqirardi, bazada turib, mashta trafikka qildirib, polnosti ruxsat berardi, xohlagan ishim qilishimga. I paxtada keyin chaqirdida aytdi, "Davay" dedi, "Mash akademiyada yurgan paytda mashta qolasan" dedi. Bazada ertaga narsalaringni olib kel dedi, dubl bilan trafikka qilasan dedi. Keldim, dubl bilan boshladim. 2-3 tun o'ynadim, hammasi yaxshi bo'lib ketdi. U payt kerak rasmiy chempionat oxirlari edi. Сразу основа bilan trafikka qilishni boshladim. Основа bilan boshladim, sezon tugadi, уже yangi sezon boshlanadigan zborlarga bordik. Zborlarda har o'yinda tushib, основа уже harakat qilayotdim aslida jamoaga o'ynashga. Shu bilan oxirgi o'yinda belimdan travma olib qoldim. Kakras Rossiyan klubida Arsenalda o'ynaganmiz. O'shanda travma olib qoldim, keldim, travmani davolaganimcha bir 5-6 ta tur o'tkazib yubordim. 5-6 ta turdan keyin paxtakorda rukovodstvo o'zgarib ketdi. O'zgarib ketdi i men уже под основа o'tirgan bolani даже dublga jo'natib yuborishdi. Dublda o'ynadim i tushayman, menga aytishdi, tepa dublda zamenadaman. Уже основада o'ynab yurgan paytim, уже men tayyor bo'lganman O5-ligada o'ynashga, ular menga dublda zamenaga qo'ygan. Xafa bo'lganman, keyin uyga bordim, dadamga aytdim, shunaqa shunaqa, dadam jahli chiqdi. Davay dedi, ketamiz paxtakordan dedilar. Keyin ustozim bilan maslahatlashdim, qanaqa yordam bera olasiz? Mashina qanday mana situatsiyadan chiqib ketish kerak, men o'ynashni xohlayman. Shu qo'ldan kelgancha to'y yo'l-yo'riq ko'rsatdi. Keyin Navbuxorga bordik. Navbuxorga borganimizda ham boshida 3-4 ta o'yin o'ynamadim, trafikka qilib yurdim, komandaga moslashib olish uchun. Keyin Ilhom aka Mo'minjonov ishonch bildirib o'ynatishni boshladi. Shu bilan hammasi zo'r yaxshi bo'lib ketdi. 1-2.5 yil o'ynadim Namanganda ham. Balishchilarni mana shu lyubimchiga bo'lib, ularni nimasida ham o'ynash juda yoqardi menga. Ularni qo'llab-quvvatlashida o'zimiz stadionda umuman yutqizmadik. 1-2 yil o'zimiz stadionda umuman yutqizmadik. Shu oxirlarida 2 yil o'ynadim, keyin yana yarim yil o'ynadim. Keyin menga Lokomotivdan taklif bo'ldi. Lokomotivdan taklif bo'ldi. Keyin o'tdim ustozimning qo'liga. Menga уже seriozni trener kerak edi. Shu ketishimdan oldin, Yevropaga ketishimdan oldin meni tarbiyalab, to'g'ri yo'l ko'rsatadigan murabbiy kerak edi menga. Bo'lmasa, menimcha qolib ketardim shu yerda. O'tdim yarim yil, samiyadagi polnosti, masalan, har o'yindan keyin отдельно menga narratsiya qilardi, qatta xato, qatta yaxshi o'ynadim, hammasini ko'rsatardi. Polnosti Lokomotivga o'tganimda men o'ylaymanki, уже katta futbol o'ynashni boshladim. Seri undaqa oldingidek detski o'yinlar, detski xatolar bo'lmadi. O'sha samiyadagi ancha yordam berdim. Shu Lokomotivga o'tishimga sabab ham shu murabbiyni qo'l ostida o'ynayim kelgan. Nimaga desangiz, qancha O'zbekistonga futbolchilar yetkazib bergan, hamma yaxshi top futbolchilar yetkazib bergan. I hozir Namanganda ham masalan o'tgan nechinchi o'rin olgandi? 7-8 o'rin olgandi. Hozir qarang, 1-2 o'rinda yuribdi. Lokomotivda o'ynab yaxshi sezonni tugatib oldim. Уже tushundim, что nima qilib ko'rish kerak, probat qilib ko'rish kerak chetda. Ufaga bordik. Ufaga bordik. Bitta katta yordam tekkan Gazizov bo'ldi. Agar menga yo'q desa, men bo'ldi qaytib kelardim masalan. U qo'rqmadi, yosh bolani qo'rqmadi, sotib olishga, sotib oldi, shans berdi. Bu hammamcha hamma ham qila olmaydi. Ishonch bu tanimagan odamiga. Trenerimiz bo'lardi Yevsev,
o'zim futbol o'ynagan vapsha zo'r ajoyib inson. Undan ham vapsha ko'p narsani o'rgandim. Polnostup poddershka qilardi. Shu zuborda o'zimni yaxshi ko'rsatdim. Birinchi o'yinida Krasnodar bilan birinchi o'yinida menga aytishyapti, "Aslan, tarkibdasan" deb. O'yindan 1-2 oldim bilgandim. "Aslan, tarkibdasan, davay harakat qil" deyishdi. Men aytishyapti, hayajonlanma, bemalol qanday o'ynashni bilganingcha o'yna deyapti. Menda umuman unaqa hayajon ham, hech qanaqa bosim bo'lmagan, chiqqanmiz. Shuni yaxshi o'yin ko'rsatib, o'sha birinchi o'yindan keyin uverenistni oldim, shu bilan hammasi yaxshi ketdi. 6 o'ynadim, sezon tugadi. Уже komandalar qiziqishni boshladi. Spartak variantiga to'xtalganmiz hammamiz oldimdagi yaqinlarim bilan. Hozirda Spartakga tegishli futbolchiman. Hozir masalan 1-iyundan уже arendada edim. 1-iyunda yana Spartakga qaytishim kerak. O'shanda men borganimda klub rahbarlari bilan, murabbiy bilan kelishamiz, gaplashamiz, keyingi shak qanaqa bo'lishi. Spartakga o'tishingizni haqida gaplashsak, bu transferni o'zingizdan ko'proq agentingiz xohladiganmidi? Spartakga o'tishni hammamiz xohlagandik. Agent, o'zim, uydagilarim, dadam ham xohlagandi shu. Endi oldindan bilmaysiz nima bo'lishini, hamma yaxshi niyatda boradi. Bu pul kimdir pul qilishmani nimasini gapirsa hech kim pul qilmagan etdan. Nimaga desangiz, masalan, yaqinda yangilik chiqdi, novosti o'qidim. Mana Spartakda kattasi Gazizdan kelish klubga o'tayotgan payti qaysi o'yinchilaring borsani yaxshi kimni taklif qilsak Spartakka torta oladi deganda Gazizov spiskani bergan 5-6 futbolist i eshitishimcha o'sha Spartak kattasini o'zi tanlagan mana shu Urunov menga ham yoqadi davay shuni olib kelamiz deyishgan. Endi hech kim pul qilib yo meni zastavlyat qilgani yo'q mana shu komandaga o't deb. Xato deb o'ylamayman endi bu Spartak Spartak menimcha bu juda katta istoriya. 20 yoshimda o'tdim menimcha Spartakka. 20 yoshda menimcha ancha-muncha odamni orzusi Spartakda o'ynash. Bu juda katta istoriya deb o'ylayman. Afsuslanmayman. Может, Spartak emas, boshqa klubda ham hech kim 100% sizga javob bera olmaydi-ku. Men shundaki o'ynaysam, shu masalan peshonada yozilgan ekan shunaqa. Urok bo'ldi-da, keyingi shaglani o'shanga qarab o'ylab, qatta qanaqa bo'ladi o'shanga qarab o'ylab ish qilamiz endi. Babayan sizning faoliyatingizga qay darajada ijobiy va salbiy ta'sir ko'rsatdi? Salbiy bu yomonmi? Babayan salbiy tarafi yo'q, salbiy taraflama hech qanaqa qaraydi. Unaqa yomon nimasi yo'q. Boshida ham aytib o'tdim, u menga faqat yo'l-yo'riq ko'rsatib, faqat yordam bergan, biroq undan unaqa salbiy tomonlama hech nima olmaganman. Ustozim yoshligimdan ustozim menga faqat yordam berib yuradi. Bizda endi oilada tarbiya bo'lgan ustozingni eshit, u senga yomonlik tilamaydi. Hozirgacha har bitta nimani maslahatlashib roziligini olaman. Qatta to'g'ri, qatta noto'g'ri qilishini shu paytgacha eshitdim. Muhammadda hali yomonlik ko'rganman. Yil boshida Samuel Babayan murabbiy bo'lgandan keyin gap so'zlar chiqib ketdi. Ostan Urunov ham Namangan keladi degan. Men endi hozir hech kimni xafa qilmoqchi emasman. Mani prosta niyatim chet davlatlarida sinab ko'rib, masalan, mana shu hali masalan karyeramni oxirigacha
chet davlatlarda yaxshi o'rinda o'ynashni xohlayman. Yaxshi o'rinda tugatishni xohlayman. Navbahorga keladigan bo'lsak, ma'lum nima kimamcha hech kim xafa qilmoqchi emasman, lekin ortga qaytgan ham bo'lardim. Uje ortga qaytish bu menimcha vabshe orqaga qadam bo'ladi. O'z niyatim shu yaxshi jamoada o'ynab, shu O'zbekistonimizni hammaga tanitib, izborniga yordam tegishini xohlayman. Men hali yana oldingi o'ringa qaytaman. Hali endi 21 yoshga kiradim. Samiy glavniy men shu jarohatimni yaxshi qilib oldim. Men shu bitta jarohat meni ko'p qiynadi. Oldinroq shuni yaxshi davolab qaytishim kerak edi. Men sirozi o'ynagim kelardi o'shanga. Undan keyin chiqib keta olmadim. Xudo xolasa hali muxlislarimni, O'zbekiston ahlini chiroyli o'yinim bilan xursand qilishga harakat qilaman, va'da beraman. Ancha bo'lgandi muxlislarimiz oldida o'ynamagan, Temboyli Namangan men o'sha futbolga kirib kelishim bo'lgan joyda men shu Osiyo saralashda o'ynaganimizda uni juda ham yoqimli bo'ldi. Muxlislarimni qo'llab-quvvatlashida o'ynash juda yoqimli bo'ldi. Spartak meni pikim emas. Xudo xolasa Yevropani kuchli jamoalarida ham to'p surishga harakat qilaman. Sizga otilgan tanqid toshlarini shunchaki yig'ib qo'ying. Bu kelajakda poydevorning asosidir. Oston endigina 21 yoshda. Uning futbolda aytmagan gaplari yetarlicha. Qahramonimizni safdan chiqarishga shoshilmang. Sportsuz siz uchun izlanishda davom etadi.